Yo'g'on ichakda 90 santimetr ko'rildi. Bu esa kataralniy kolit. Shikoyat shu o'ng tarafga shu ichki og'riq bor. Yozilishingiz necha marta kuniga? Suyuqroq hozir. Suyuqroq. Ha, suyuq. Ustida qon shilta bormi? Yo'q, shu qon shilta yo'q. Qon shilta oldin bor. Faqat qorningizda og'riq bor. Og'riq, ha, shu kindik atrofimdan shunday qorinni. Davolab berganlarim, odamlardan rahmat eshitganlarimda videoroliklarni ko'rgansiz. Necha kun bo'lishini aniq aytolmayman. Yaxshi tekshiriladi, ahvol o'zgarishlari kuniga tekshirib boraman, shuni hisobidan keyin kelib chiqib ko'ramiz. Shu bilan ko'p yildan beri azob yeb yuribdi. 8 kun davomida qilgan ishlarim natijasida siz og'riqdan qutuldingiz. Siz hozir to'liq tuzaldim deyapsiz. Shunday. Hech qanaqa bezovtagarchilik yo'q bo'lsa, bo'ldi, boshqa hech nimasi yo'q. Qiyin joyi yo'q. Xarajatingizga rozimisiz? Mingdan ming rozi. Ha, sog' bo'ling.